Mahmudxo'ja Behbudiy. Padarkush yoxud o'qimagan bolaning holi. Turkiston maishtatidan olingan ibratnoma. Birinchi o'zbek dramasi deya e'tirof etilgan Padarkush dramasi 1911-yilda yozilgan. 3 parada 4 manzarali bu asar mazmunan sodda bo'lib, o'qimagan, johil va nodon bolaning o'z otasini o'ldirgani haqida hikoya qilinadi. Muallifning o'zi bu asar janrini milliy fojia deb atagan. Drama 1913-yilda ilk marotaba bosib chiqilgan. Asar 1914-yil 25-yanvarda Samarqandda, 1914-yil 27-fevralda Avloniy tomonidan Toshkentda sahnalashtirilgan.